Sen namozni tashlab qo'yganding. Avval keyinroq o'qiyman deding, keyin esa butunlay unutding. Lekin yuraging sira tinchimadi. Allohni sog'inish ichingda har kuni balandroq chaqira boshladi. Endi esa eshit. Sen o'zingga emas, nafsingga qarshi urush e'lon qilishing kerak. Nafsing hozir emas deydi, sen esa hozir ayni vaqti degin. Uxlashni xohlaysan, qiyomatda turganingni esla. Erta boshlayman deysan, lekin ertaga berilgan kafolat yo'q. Sen qayt. Toza bo'lib emas, chin bo'lib. Barcha gunohlaring bilan va Allohga bo'lgan umiding bilan qayt. Sajdada shunday deginki, ey Robbim, men seni sog'indim va bilginki, Alloh seni rad etmaydi. Endi yetar. O'zingni yolg'izlikka, notinchlikka o'rnatishga topshirma. Sen baraka, sukunat, pok yurak istaysanmi? Ularning kaliti namoz. Namoz bu sen bilan u zot o'rtasidagi eng rost suhbat. Sukutli, ammo jonli, yolg'iz, ammo ko'makli. Bugun boshlagin. Mukammal bo'lishing shart emas, ammo chin bo'lishing yetarli. Va unutmaginki, sen qanchalik gunoh bilan qaytsang ham, Alloh har gal seni rahmat bilan kutib oladigan zotdir. Sen undan uzoqlashganingda ham u sen bilan bir qarich yaqinlashgan edi. Sen bugun qaytdingmi? Demak, sen mag'lub emassan. Sen qaytgan bandasan. Va bu eng katta g'alaba.